Ba'zan nadamning qulashini qichqiriq emas, sukut fosh qiladi. Mana shu voqealarda ham eng dahshatlisi kimning yig'lagani emas, kimning ichida allaqachon muzlab qolganini ko'rish edi. Tashqaridan hammasi oddiydek, kimdir uyiga qaytdi, kimdir ish so'radi, kimdir bolasini bag'riga bosdi, kimdir choy ustida o'tmishini esladi. Lekin aslida har bir sahna ostida portlashga tayyor haqiqat yotibdi. Eng qo'rqinchlisi esa shuki, bu safar dushmanlar uzoqda emas. Har kimning yonida, uyida, ishxonasida, hatto yuragining ichida turibdi. Bu voqealar boshlangan kuni ertalab juda sokin edi. Osmon yumshoq kulrang edi. Quyosh hali bulutlar orasidan to'liq chiqmagan, shahar esa asta uyg'onayotgan edi. Ammo birinchi sahna ochilishi bilan bu sokinlik yolg'on ekani ayon bo'ldi. Bir uyda ayol derazadan tashqariga qarab turardi. Uning ismi Nazokat edi va uzoq vaqtdan beri hech kim uning ko'zlariga tik qarab bo'lmasdi. Nazokatning yuzida hech qanday his-tuyg'u yo'q edi, lekin aynan shu hissizlik odamlarni qo'rqitar edi. U qo'llarini stol ustiga qo'ydi va nafas olayotgan har bir damida nimadir rejalashtirayotgandek edi. Uning oldidagi choy allaqachon sovib qolgan edi, lekin u qo'lini tekkizmasdi, chunki u choy emas, o'z o'tmishini sovutishga urinayotgandek edi. Tashqarida politsiya mashinalari bor edi. Kimdir uni tergovga chaqirishni kutayotgan edi, lekin Nazokat joydan qimirlamadi. U vaqt yutayotgan edi. Odamlarning hushyorligini pasaytirayotgan edi. U bilardi, qanchalik ko'p kutsa, qarshi taraf shunchalik charchaydi. Qamoqdagi suhbatlarda esa u o'zini aybdor emas, balki jarohatlangan taraf sifatida ko'rsatishga urindi. U o'tmishi haqida gapirishdan qochdi. Keyin esa birdan ovozi o'zgarib, hech narsam qolmagan, yo'qotadigan narsam yo'q degan kayfiyatga kirdi. Bu gaplar oddiy alam emas edi. Bu odam endi oqibatni o'ylamay qolganini bildirardi. Eng xavfli dushman aynan shunday bo'ladi. Yo'qotadigan narsasi qolmagan, lekin hisob-kitobi tugamagan odam. Nazokatning ichida o'tirgan nafrat uning yuziga chiqmasdi, lekin qo'llari biroz titrar va lablari qisilar edi. U o'zini boshqarishga harakat qilardi, lekin bu harakat ham bir kun tugaydi va o'sha kun kelganda hech kim bu sukut ortida qanday bo'ron yashiringanini tasavvur ham qila olmaydi. Ikkinchi sahna kasalxonada boshlanadi. Bu kasalxona katta va eski bino edi. Devorlari vaqt o'tishi bilan sarg'aygan, pollari esa ko'p oyoqlardan yaltirab qolgan edi. Sobiq bosh shifokor ayol o'tmishda hamma uning oldida bosh eggan, buyruqlari so'zsiz bajarilgan, qo'rquv bilan uning ismi tilga olinmagan. Bugun esa u bu binoga boshqa maqomda kirdi. U eng past lavozimni so'rab kelgan edi, sanitarka bo'lishni. Bu shunchaki hayotning aylanmasi emas, bu g'ururning mayda-mayda parchalanishi edi. U eski xonasining yonidan o'tayotganda ichida nimadir siqilib qoldi. Eshiklar orqasida uning nomi bilan atalgan yig'ilishlar bo'lgan, uning qarorlari bilan hayotlar o'zgargan. Endi esa u qo'lida supurgi bilan koridordan o'tish kerak edi. Lekin u pastga tushgan bo'lsa-da, maydondan ketgani yo'q edi. Begona joyga emas, aynan o'zi tanigan odamlar orasiga qaytishni xohladi. Nega? Chunki o'ziga begona joyda u oddiy qulagan ayol bo'lib qolar edi. Lekin shu yerda u hali ham tarix, xotira, ayb, qarzdorlik va qo'rquv bilan bog'langan figura bo'lib turardi. Sanitarka bo'lib kirsa ham, u devorlar orasida yana ta'sir o'tkaza boshladi. Hamma uni kuzatardi. Hamma undan noqulay edi va eng muhimi, u hammani ko'rib turardi. Hamshiralar uning ko'ziga tik qarashga jur'at etolmasdi. Shifokorlar esa uning yonidan tezroq o'tib ketishga harakat qilishardi. Bu pasayish emas, bu ko'rinishini o'zgartirgan qaytish edi. Uning ichida qanday his-tuyg'ular aylanayotganini hech kim bila olmasdi. G'ururmi, pushaymonmi yoki hammasidan kuchlisi, qasosmi? U hozircha sukut saqlardi, lekin bu sukut og'ir edi, xuddi momaqaldiroqdan oldingi tinchlikdek. Uchinchi sahnada Dildor paydo bo'ladi. Uning mayin, ammo chuqur hissiy qatlami juda kuchli edi. U o'zini tutishi, ba'zi gaplarni aytmay qo'yishi, ba'zi vaziyatlarda ortga chekinishi shuni ko'rsatadiki, u endi his bilan emas, oqibat bilan yashashni boshlagan. Kafedagi uchrashuv juda qisqa bo'lsa-da, unda katta ma'no bor edi. U yerda uyat ham bor edi, o'tgan tuyg'ularning izi ham bor edi. Lekin eng ko'p sezilgani chegaraning chizilgani bo'ldi.
Dildor sevgi nomi bilan birovning oilasiga soya tashlashni istamayotgan edi. U o'zini chetga oldi, ammo bu chekinish zaiflik emas, axloqiy ustunlik edi. U o'sha erkakning yuziga qaradi va ichida minglab xotiralar jonlandi. Bir paytlar ular birga bo'lgan, bir paytlar u bu odamning qo'lini tutgan va kelajak haqida orzu qilgan. Hozir esa uning qo'lida boshqa ayolning izi bor edi. Shunday paytda erkakning bezovtaligi yanada ko'rinib qoldi. Chunki erkaklar ko'pincha yo'qotgan narsasining qadrini, aynan uni butunlay qaytara olmasligini sezganda tushunadi. Dildor shu joyda o'zini emas, boshqalarning vijdonini gapirtirdi. 5-sahna esa eng achchiq chiziqlardan birini ochdi. Qashshoqlik, uyat va savdo aralashib ketgan ona qiz taqdiri. Bu yerda gap shunchaki noto'g'ri yo'lga kirgan qiz haqida emas edi. Bu yerda ona o'z qizining taqdirini tirikchilik narxiga almashtirib yuborgan dahshatli haqiqat bor edi. Avval boy erkakning soyasida yurish, keyin u qo'ldan ketgach, qizning nomini yopish uchun shoshilinch nikohga rozilik berish. Bularning hammasi bir-birini qutqarish emas, bir-birini asta-sekin cho'ktirish edi. Ona qizining yoniga kelib, "Mana bu yaxshi odam, seni tushunadi" dedi. Qiz esa derazadan tashqariga qaradi va ichida "sotildim" degan so'zni aytdi. Bu so'zni hech kim eshitmadi, lekin u qizning qalbida abadiy muhr bo'lib qoldi. U pul uchun tanasini emas, kelajagini berib yuborganini endi anglay boshladi. Uning yosh yuzida endi gulgun emas, qorong'u soyalar bor edi. U onasining qo'lidan ushlab, "Nega?" deb so'radi. Ona esa indamadi, chunki uning javobi yo'q edi. Qizning ichida adolatsizlik alangasi yonib turardi. Eng qo'rqinchlisi, u bunga majburlanganini ham tushunib turardi. Majburlangan odam esa ko'pincha sukut saqlamaydi. Bugun u ko'nikayotgandek ko'rindi. Ertaga aynan shu qiz hammasini ag'darib yuborishi mumkin. U qochib ketishi mumkin, nikohni rad etishi mumkin, yoki undan ham dahshatlisi, onasining barcha sirlarini odamlar oldida aytib tashlashi mumkin. Chunki u endi faqat uyatdan emas, adolatsizlikdan ham yonmoqda. Uning yoshligi va orzulari endi hech kimga kerak emasligini ko'rib, ich-ichidan qattiq zarba oldi. Hozircha u indaydi, lekin bu indash qancha davom etadi, buni hech kim bilmaydi. 6-sahna esa eng og'ir, eng sokin zarbani berdi. Boyning kechikkan pushaymoni. Pul, obro', uylar, qog'ozlar, yoshligida dunyoning markazidek ko'ringan narsalar qarilik kelganda qanchalik bo'sh narsaga aylanishini u nihoyat sezdi. U katta stolda yolg'iz o'tirardi. Oldida qimmatbaho idishlarda ovqat bor, lekin u qo'lini tekkizmasdi. U avval kuchim bor deb o'ylagan, keyin kech bo'lib, asl kuch yoningda qolgan odamda ekanini tushungan erkak bo'lib qoldi. Uning atrofida xizmatkorlar, lekin hech qanday samimiy yuz yo'q. U telefonni oldi va bir raqamni terdi, lekin keyin qo'ydi. Bir necha marta shunday qildi. Nihoyat u xizmatchisini chaqirib, "Manzurani toping" dedi. Bu ism tilga olingan zahoti butun o'tmish bir odamning yuziga urilgandek bo'ldi. Bu juda muhim burilish edi. Chunki u birinchi marta xizmat qilgan, chidagan, uy tutgan haqiqiy ayol bilan vaqtinchalik havaslar o'rtasidagi farqni tan oldi. U Manzurani o'z uyida, o'z qo'llari bilan qanday qoldirib ketganini esladi. Uning ko'zlari yoshga to'ldi. Yillar davomida u bu xotirani bosib yurdi, lekin endi u qaytib, har bir detalni aniq ko'rdi. Manzuraning holati, uning indamay chiqib ketgani, qo'lidagi chamadon va orqasiga qaramagan nigohi. Boy endi tushundi. U o'sha kuni pulni emas, hayotini yo'qotgan edi. Ammo serial qonuni shuki, kech kelgan pushaymon har doim kechirilish bilan tugamaydi. U Manzurani topishga urinadi, bunga shubha yo'q. Lekin uni topish boshqa, uning ko'ngliga qayta kirish boshqa. Balki Manzura endi butunlay boshqa odamga aylangandir. Balki u qaytishni istamas. Balki eng katta jazo kechirim so'rashning o'zi emas, kechirilmaslikni eshitish bo'lar. Keyingi qismlar uchun eng kuchli ishoralar aynan shu sokin sahnalarda qoldi. Nazokat hali hammani qo'rqitadigan ish qilmayapti. Chunki u avval odamlarning qo'rquvini pishitadi, keyin zarba beradi.
Sobiq bosh shifokor pastdan turib yuqoridagilarni bezovta qila boshlaydi va bir kun kelib kimlarning niqobi tushishini aynan u ko'rishi mumkin. Dildor o'zini chetga olgan bo'lsa ham, bu uning taqdirdan butunlay chiqib ketganini anglatmaydi. Aksincha, boshqalar uning sof pozitsiyasi oldida ojizlashadi. Lena va Qodirning uyidagi muammo esa boladan emas, chegaradan chiqadi. Qaysi ona ustun keladi? Qaysi mehr og'ir bosadi? Qaysi sukut birinchi bo'lib yoriladi? Mana shu savollar oila tinchini parchalashi mumkin. Ona qiz chizig'ida esa yashirin nikoh, majburiy rozilik va sinib qolgan g'urur bir joyga kelganida, bu voqea albatta jamoat oldidagi sharmandalik bilan portlaydi. Boyning pushaymoni esa yangi tozalik emas, eski gunohlarning qayta uyg'onishi bo'lishi ehtimoli katta. Shu qismning eng ta'sirli tomoni ham shunda bo'ldi. Hech kim to'liq yovuz emas, hech kim to'liq begunoh emas, lekin har kimning tanlovi endi qaytmas, oqibatga yaqinlashib qoldi. Kimdir kechirim so'rashga tayyor, kimdir kechirishga emas, kimdir oilasini saqlamoqchi